Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas avtomashinasi. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Tuman kavarlarga yetib bor. 70%ini bersa. Boshdan 70%ini bersa, qolganini variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashina. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana Labo so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi. Mana orqa ko'rinishi. Mana Labo so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan yangi Labo. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. 5000 km, 5718 km. 5000 km yurgan holi ko'p. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan yangi Damas avtomashinasi. Salonlarni to'liq ko'rib o'tamiz. Balonlari yangi balon. Yangi balon taqilgan. Xo'p, salonlarni ko'rsak, eshik avshkalari. Polizlar bor, chuqurlar bor avtomashinada. Mana radnoy probeg 219 km masofani bosib o'tgan mana. Orqasini o'tdi. Shumka yo'qmi bunda? Yo'q, yo'q. Uzr. Sizlar ham yaxshi hamma joyda. Orqada ham mana ke polik chuqur. Sizlar ham hammasi yaxshi holatda turibdi. Taraflar, tepa qismlari ham mana. 2009 aka ko'rdingiz. Toza mashina. Metallari ham bormi? Metan hammasi bor. Ko'taraga. Ha, mana metallari ham bor avtomashinada. Bu narx qancha bo'lyapti? Narx qancha bo'lyapti buni? Narxini 50 deyemiz kelishtirib beraveramiz. 50 million narx qo'shib kelishtirib berish. Variantiga yo'q bu ham? Yo'q. Variantiga yo'q. Nomeringiz? Buniki 97 tilik. 97 kodi bilan. 552. 552. 21. 21. 07. 07. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Tuman kavarlarga yetib bor. Balonlarimiz o'rtacha sasenda turibdi. Salonlarni bir ko'rib o'tamiz. Salon eshigi avshkalari mana polik chiqol bor-a? Polik chiqol bor yo'qmi? Bor yo'q. Aha, bor yo'q. Probeg qancha bo'lgan ekan? 179 ming. 179 ming km masofani bosib o'tgan. Shumkalari yo'qmi? Yo'q. Yo'q, shumka qilinmagan. Orqada linonni qilingan. Ha, poliklarimiz bor. Orqasida yanlar mana. Tepa qismlari hammasi yaxshi turibdi mana. Xo'p, orqasini bir ko'rsak, metani bormi ekan? Na, metani ham bor ekan avtomashinada. Resorlarga joy qo'yilgan qo'shimcha. Narx qancha bo'lyapti aka? Narx 60. 60 million narx qo'shib, variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Boshdan qanchasini bersa? Boshdan 70%ini bersa, qolganini variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Nomerlaringizni bering. 91 kodi bilan. 231 08 81. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana balon holatlari avtomashinani, krillolar hammasi. Ichki salonni ko'ramiz. Salonning eshik avshkalari. Chiqolpolik hammasi bor. Bala, bala. 528 000 km masofani bosib o'tgani. Barlar ham bor avtomashinada. Hammasi bor. Orqa eshigi mana ekan. Orqada ham salonlar ko'rinishlar. Tepa qismlarini ham ko'rsatdik. Tepa qismlari. Shumkasi ham bormi deyman? Ha, shumkasi, shumkalar qilingan hammasi. Shumka ham qilingan avtomashina. Taraflari. Ne metan bormi? Bunda ham metan bor. Metan bor, metan bor. Aha. Bu narx qancha bo'lyapti bu? 48 deymiz, kelishamiz baqani. 48 million narx qo'yishyapti bunga. Buni kelishsa bo'ladi. Varianti yo'q buni ham? Yo'q. Faqat naqdga bu ham. Aha, nomer 97 lik necha edi? 552. 552. 2107. 2107. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Hozir balonlar zavodski o'zining balonlari turib ekan avtomashinada. Hozir salonni bir ko'rib o'tamiz. Salon eshigi avshkalari.
Polik bor, chol bor avtomashinada o'zgartirish nima qilingan? O'zgartirish hammasi o'zidan radnoy turibdi. Probeg qancha? 88206 km masofani bosib o'tgan. Boshqa o'zgartirish qilmaganmi? Yangi holatda turibdi ekan. Orqasi qanday turibdi? Orqada ham poliklar bor, chollar bor, mana orqada pardalarigacha bor. Tepa qismlari hammasi. Shumkasi yo'q. Orqasida metani ham bor, temir metani ham 65 talik. Hop, hozir egasidan qolgan ma'lumotlar olamiz. Mana key antennalari. Aka, narx qancha bo'lyapti buni? Aka, bu narx qancha bo'lyapti? 70? 70 million narx o'sha. Varianti ham bormi aka? Ha, 50-60 millionlarni bersangiz, variantiga ham xarid qilsangiz bo'ladi ushbu avtomashinani. Nomerlaringizni bering. 94 kodi bilan 265 1078. Mana Labo so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan yangi Labo. Balonlar o'zimiz zavodski radnoy balonlari. Xo'p, eshik avshkalari. Choli yo'q, polik bor. Xo'p, probeg holi 1930 km masofani bosib o'tgan ekan. Xo'p, nima o'zgartirish qilgan boshqa? Boshqa o'zgartirish qilinmagan. Rulga buni qanovlar taqib qo'ydi. Xo'p. Mana orqa tomonining ko'rinishi. Orqadan polni ko'rsataylik uzoqdan. Mana Labo. 2021. Narxi necha pul bo'lyapti aka? 105 million narx qo'ycha. Varianti ham bormi? Yo'q, narx. Aha, faqat narxga kelishsa bir. Savdosi bildim, qanchagacha bo'ldi bermaganingiz? 98 bo'ldi bermagan. 98 million savdosi bo'lgan, berishmagan. Nomerlaringizni bering aka. 90 kodi bilan. 568. 83. 83. Mana Labo so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi. O balonlari o'zining radnoy balonlari ekan. Hozir salonni bir ko'ramiz. Salon eshigi avshkalari mana. Poliklar bor, chol qilinmagan, bar o'rnatilgan avtomashinaga. Hop, audio sistemasini o'zgartirishgan. Probeg 63000 yo'q, 63823 km ekan. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Hop, orqasini hozir ko'ramiz. Orqasi bu xaladenlikmi aka? Orqasini bir ochib ko'rsak bo'ladimi? Orqasini bir ochib ko'rsak bo'ladimi? Qanday ochiladi? Bo'ldi. Mana orqa ko'rinishi. Bunda nima tashlasa bo'ladi unda? Asosan nimalarga bo'ladi? Yuk tashiydi, xolos. Bu narx qancha bo'lyapti aka? 100 million? 100 million narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Aha, faqat narxga kelsa-da. Qayerdiki? Denov Ro'ziqulda avtomashinasi. Nomeringizni bering aka. 97lik 550 bor. 96-03 raqamlari. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Yumshoq balonlar taqilgan avtomashinaga. Poliklar bor. Knopka qo'yilgan bunga. Bu zavodchikmi, o'zi qo'yganmiz? Mana o'zi qo'yishgan akamizni. Ana polik chiqol yo'qmi aka? Chiqol yo'qmi? Chiqol yo'q. Probeg 55 000 km masofa bosib o'tgan. Pioner magnitofonim qilingan. Deno mashina bozori. Hop, orqasini bir ko'rsatib o'taylik. Orqada mana orqa ko'rinishi, orqaga polni tarda qilingan. Balandlikda turganiga avtors kelib qoladi. Tepa qismlari, orqada mana magnitofonlari, chetki magnitofonlar qilingan. Ko'rsatib o'tish avtors kelib qoladi, o'shancha ko'rsatolmayman.
Kamera geçip bor. Aka narx qancha bo'lyapti? 75 deyapmiz. 75 milyon narx o'sha. Varianti bormi aka yo'qmi? Hozirroq bo'lsa qani. Hozirroq bo'lsa, yetmay qolsa kutishga bor, lekin unday variant yo'q. Nomeringizni bering aka. 93 kodi bilan. 767 88 89. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi mana. 20 dedingiz? Ha, 2020 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. 5000 km, 5718 km. 5000 km yurgan hali ko'p yurmagan avtomashina. Orqa tomon ko'rinishlari hammasi salondan chiqqan, zavod holida turibdi. Ana metanni qo'ymaganmi sog'lagi? Yo'q, benzin. Ha, benzinda yuribdi avtomashina. Mana zapaskasi turibdi, hali metani hech nima qo'yilmagan. Toza avtomashina. Narx qancha bo'ladi aka? 82 milyon narx bo'lsa, varianti bormi yo'q? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa, ozroq kam bo'lsa kutishga bor faqat, ha? Ozroq tushib beramiz. Ha, tushib berishga bor. Ozroq kelishtirib berishadi. Nomeringizni berib qo'ying aka. 90. 90 kodi bilan. 226. 06 06 raqamlari.